Barchaga assalomu alaykum. Men stilist imagemaker Mahmudova Madina va bu stil shousining ilk soni. Agar siz ham stilingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz va professional stilistdan maslahatlar olmoqchi bo'lsangiz, unda bu shou aynan siz uchun. Endi 250 ming pulim qoldi bunga. Oyoq kiyim, ro'mol, yana kerakli narsalarni olaman. Qimmat kiyinishni, isrofgarchilikni yoqtirmaymiz. Sen 8 yaşar kız bulup kapsan. Assalamu alaykum Nilüfer apa, yaxshi keldingiz mi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Kayfiyat qanday? Yaxshi. Hayajon bormi? Albatta bor. O'zgarishga tayyormisiz? Da. Bozordan qanaqa stilda kiyim olmoqchisiz? Ko'chada bozorchilikka kiyib borishga bo'ladigan kiyimni olmoqchiman. Ya'ni kabukli kiyimmi, glamurli kiyimmi yoki krossovka bilan sportivni kiyimlar yaxshi ko'rasizmi ko'proq? Ko'proq tufli. Tufli kiyasiz ko'proq. Da. Unda biz bozorga ketdik. Siz ham bizni kuzatib boring. Mana ippodromga ham kelib oldik Nilufar opa bilan birgalikda. Hozir konvertda 500 mingdan pulimiz bor. Ular o'zlariga 500 mingga xohlagan kiyimlarini oladilar. Mana 500 mingga modniy, chiroyli, ularga mos keladigan kiyim olishim kerak bo'ladi. Bo'yingiz nechchi? Bo'yim 1.58. 1.58. Razmeringiz? 54. 54 kilogram. Kilogram 90. 90. Хорошо. Oyoq kiyim 36. 36 mı? Bo'ldi, shu informatsiyalar kerakida endi. Siz o'zingiz, men o'zim aylanamiz, ko'ramiz. Qanaqa bo'ladi, ikkalamiz tanlagan kiyimlarimiz. Menimcha, meniki zo'roq bo'ladi. Boshida qo'rqdim, nima qilishni bilmadim, chunki bo'ylari ham pasida, kilogrammlari ham 90 kilogramm edi. Bunaqa ayollarni o'zi kiyintirib ko'rmaganman. O'zim har doim modellar bilan ishlaganman. Bo'y uzun qizlar bilan. O'zimga ishonch bilan shu bozorda qidirdim kiyimni. Lekin nimaga e'tibor qildim? Kablukda keldilar bozorga. Hayron qoldim. Charchamas ekanmilarmi kablukda dedim. Charchab qoldilar. 500 ming so'm pul ajratildi kiyinishim uchun. Hozir bozorni aylanib shu pulga loyiq kiyinishga harakat qilaman. Kiyinishi uncha yaxshi ko'rmaydi. Bir men to'y poylarga boraman deganda, o'sha qilganda bir kiyinib, o'zi pul beraman, pul olib, o'zi bozorga tushib kiyinib keladi. O'ziga yoqqan narsani oladi. Men uni ol, buni ol deya olmayman. O'ziga yoqqanini oladi. Unga kiyim, qanaqa kiyim kiysa menga bab yoqadi. Bahorga bizga loyiq keladigan kiyimlar yoshimizga munosib. Uzun kalta. Sal uzunroq bo'lish kerak. Platina zapax deyiladi bunaqa ko'ynaklar. Nimaga aynan platina zapax olyapman? Chunki belni ham yaxshi ingichka qilib ko'rsatib turadi, qorinni ham tekis qilib yuboradi. O'shaning uchun bu ham to'g'ri kelishi kerak, no kiyib ko'rishlari kerak, конечно. Qattiq ekan bu. Qattiq ekan. Xitoy. Yuvganda ranglari o'chmaydimi? Yo'q. Qancha do'z yukkalani? 180 ming. Koftalaringizchi? 130 ming. Bo'lish qancha? Kelishtirib beraman bu yoqqa. Onamni kiyinish uslublarini o'zgarishini xolirdim. Chunki juda ham oddiy kiyinadilar. Agar hozir ko'ramiz, qanaqa kiyinib, qanaqa stilist qanaqa ularga kiyim tanlagan bo'lsa, o'sha kiyimni ko'ramiz, stilni chiroyli bo'lib chiqadilar, xudo xolis. Jinsilar bilan ham zo'r tushadi, ham aytganimdek qo'li ham ochiq, aynan mana bu qismi ko'rinib turadi. I qornlarini ham yopib turadi kengligi hisobiga. I plus bo'ynini ham uzun qilib ko'rsatadi. Bu juda ham chiroyli nima ekan, bu boshqa ekan. Nechi puldan bular? 400 ming. 400 ming. Ya'ni puliga arziydi ekan, lekin pulimiz yetmaydi. 500 mingga 100 mingga krossovka. 300 mingga kostyum shim, 100 mingga ko'ylak olmoqchi edim. Shu narsa yetardi deb o'ylayman. Aksessuarlar olsam bo'ladi, lekin yetsa olmoqchiman, lekin menimcha yetmaydi. No, troyka juda ham yaxshi tushadi, ham belini ham pachirib qilsa bo'ladi. Plus belda o'sha yog'lari, складкаларini yo'q qilib chiziq, ya'ni bitta полный целый siluet qilib beradi. O'shaning uchun menimcha yaxshi tushadi. Bahorga kiyadigan kiyimlaringiz bormi sizga loyiq? Siz
sizgami? Ha. Bular nima bilandir kiyish kerak-da keyin. Kim bilan kiyasiz? Yo'q, juda ham. Juda ham. Chatani qilasiz. Qancha ekan bular narxi? 200 ming. 200 mingmi? Juda ham yuqqa bular bahorga. Juda ham endi yoshlar bo'pti. Hozir qaraylar boshqa magazinlarni ham. Yaxshi ishlang, rahmat sizga. Xarakteri quvnoq. Jiddiy bo'lmaydi, kulib, xursand bo'lib yuradi. Pazandaliklari yaxshi, somsa, manti, etki ovqatlarimizni qilib beradi, lamon cho'zadi. Go'payda norin qilib beradi, norin qil desak, hammasini o'zi bitta o'zi qilib beradi. Bizaga unaqa ber, bunaqa ber demaydi, yordam ber demaydi, hammasini o'zi qiladi, uspet qiladi hammasiga. E'tibor qilgan bo'lsa, Nilufar opaning ko'zlari yashil edi, o'shaning uchun assalomu alaykum. Yashil ko'ngli olsa zo'r bo'lardi, chunki ko'zlarini yanada ham yorqin vrajat qilgan bo'lardi. Men bu ko'ngliga ko'zim tushdi. Assalomu alaykum, necha pul bu? 420 ming. Bizda 500 ming bor uje. Chiroyli ekan, chunki masalan hozir bo'ylari 1.52 edi, kilogrammlari 90 kilogram. Вот, bizaga fransuzkiy dilina kerak, lekin unda sizlarda bo'yingiz necha edi sizda? 1.55. 1.55. Sizda polni yofatdimi bo'yi yo'qmi? Yofatda. Fransuzkiy dilinada bu mana mamlakatda. Ha, fransuzkiy dilina deb turadi sizga ham. Uzun emas-da? Uzun emas. Nimaga uzun kerak emas bizga? Chunki, ya'ni kilogram 90 bo'lgan paytda aynan ingichka badanni, ingichka joylarini ko'rsatsa yanada ozg'in ko'rinadi. Endi sal qimmatli qilsa tushing. Kiyishtiramiz. Necha pul qilsangiz bo'ladi? Necha pul qilib berasiz? Intervyudan yana nima deb tursin? 350 beraman. 350 qilib berasizmi? 350 qilib berar ekansiz, lekin o'zingizdan 380 dan berib turibman. Oxirgi bo'ladigan 380 berib turibman. Mana 350 qilib berasizmi? Barcha ayollarimiz go'zal va latofatlidir, ammo ba'zi hollarda ular o'zlarini yuz tuzilishiga mos bo'lmagan soch turmagiga qilib olishadi. Buning natijasida esa go'zalligini o'zlari sezmagan holda qisman berkitishadi. Masalan, cho'ziq yuz eng muvofiq yuz tuzilishi hisoblanadi. Bunda yuz shaklidagi insonlarga har qanday soch turmagiga yarashib ketaveradi. Misol uchun, cho'lka tushirish yoki tushirmaslik, sochlarni quloq ortiga yashirish yoki yashirmaslik va boshqa soch turmaklari ham bunday insonlarni jozibali ko'rsataveradi. Endi esa kvadrat yuz tuzilishi bilan tanishsak, bunda yuz egalari uchun asimetrik turmaklar juda mos keladi, ammo ularning tekis sochlardan qalin, uzun cho'lka tushirish umuman tavsiya etilmaydi, chunki u iyakning keng oldiga chiqarib turgan qismiga yanada urg'u beradi. Silliq taralgan sochlar esa peshonaning notekis chizig'ini ochib qo'yishi mumkin. Yuzlari uchburchak tuzilishga ega insonlar. Bunda yuz sohiblari uchun yon tarafdan farq ochib, soch kokillarini bo'yniga tushirib olish tavsiya etiladi. Bunda peshona yengil tushirilgan soch bilan qisman yopiladi va yuzini yanada chiroyli ko'rsatadi. Yumaloq yuz sohiblari uchun yuzlarni cho'zinchoq ko'rsatuvchi soch turmaklarini tanlashlari darkor. Ularga peshonadan to'lqinsimon cho'lka tushirish mos keladi. To'g'ri burchakli yuz tuzilishiga ega insonlar uchun quloqlarini yopib, yuzni kokillari bilan o'rab turuvchi soch turmagini tanlashlari yaxshidir. Chunki bu soch turmagi ularga juda yarashadi va go'zalligiga go'zallik qo'shadi. Yana ularga chakka qismi xurpaytirilgan asimetrik soch turmaklari ham tavsiya qilinadi, ammo chakka sochlarni silliq qilib peshonani ochib yurish tavsiya qilinmaydi. To'g'rirog'i yarashmaydi. Ko'rsatuv davomida sizlarni bundan-da qiziqarli lavhalar kutmoqda. Kostyum shimamoqchi edim, juda ham narxlar qimmat ekan. Endi umuman bilmayman nima olishni. Sal qimmatli qilyapti. I u obraz juda ham yorqin emas. Masalan, udobni kiy bo'lishi mumkin, qulay bo'lishi mumkin, lekin bilmadim, qimmatli qilyapti. O'shanga qidirmoq biz. Hoz qaraymiz. Mana men magazinda ham ayollarga kiyimlar bor ekan. Hoz kirib so'rab ko'ramiz narxlarini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lsinmi? Kutayotgan bayramlar bilan. Rahmat, o'zingiz ham, o'zingiz ham. O'zimga loyiq skromniroq yoshimga munosib kiyim qarayotgandim. Yo'q, yo'q.
Yok, düşeyin az yine. 50 üçü verdim, biz o 10-20 üçü verdim. Az yine tüflü alışım geri, poçkalı alışım geri, kubnarsa alışım geri hali. Şimdi Nilüfer apanı rastlarını kurdum. Koyne iki uyudular. Benim koyne aladı böyle geldim. Koyne rengi toçuna kara boladı böyle geldim. Kupçili uzbeyle barbar toylege barışı mümkün. Toyge ne madri aladı böyle geldim de. Benim amtiyem kimler borken o bulan narhını kattan. Kegem o molla? 5 kike. Kançayken narhları? 350'den. Kiliştiras mı? İyi mesela mamlaka koftuçkala osileyem. Glavne tıpoçkası bölüşe. Çünkü virizi kruglu bu gene için boyunu kel takıp borsatadı. Lekin uç burçı vizualine inine tıpoçka verip durgeni için. Yani bu yüz uzun kursa. Şence bu ne kadar virizle abizatçına tıpoçka takıydı. Primoy kişke nemeler bu? Primoylar yok ha? Ben şu konuzdaki uzun kiydim şundan zor neyse şu. Bu fakat kurtke paltalı iken, yok palta kere bizde. Anakta nemçe buladın? Yok, koyneyle kere bizde. Mam notor kişi kider poşt kanyaşı gül bilan bantikte nima kerak birga kiymeli masalan bitta detal yetadi hozir gül chiroyli gül aktualni hozir trendda i bantik ham aktualni trendda lekin ikkita trend bitta joyda bo'lganda bu уже не актуальный bo'ladi bachkina bo'ladi o'shaning uchun ikkalasidan bittasini taqinglar biz o'zi oilaviy oddiy kiyinamiz el qatori qimmat kiyinishi isrofgarchilikni yoqtirmaymiz tejamkorli va oddiyroq kiyinib Kursi, müziği yakışırım. Ben ki 52'den kurs et bakayım. Kaysi buradan kursun? Ben ki... Hamasiyem çıraylıyken. Mamını kureli. Kim asla o? Kiyip kursala yakışırım bular. Çünkü şimdi kiyip kuruş kere, başkalarına kiyip kuruş kere, kanaka turuşuna bak kuruşum kere. Rahmat. Rahmat. Etkeniz kesin. Tanlaganimdek qo'yney bo'ldi. Mana puli. Rozi bo'ling. Bu yerda yana ham bundan ham boshqa chiroyli kiyimlar bor ekan. Xudo xolasa oylilarni olib o'zim Abdulni kelib ketaman yana magazinizga. Kelavering. Qizlarni ham olib keling mana hozir. Rahmat. Bozoringiz bersin. Voy rahmat opa rahmat rahmat boringizga shukr ishlaringiz rivojini bersin yaxshi ishlang rahmat sizga yana kelamiz aylanib rahmat bu magazinda aslida juda ham ko'p yosh kattalarga ham yoshlarga ham zo'r tushadigan ko'ylaklar bor ekan mana bu ko'ylakka сразу e'tibor berdim geometrik uzorlari bor plus aytganimdek chizig'i bor mana bitta ko'rsatsam ichida och rang kiyimda i ustida qora kiyim tushgan kardigan deb abmanka ekan Endi 250 ming pulim qoldi bunga oyoq kiyim, ro'mol, yana kerakli narsalarni olaman. Yana aylanishni davom etamiz. Qaray, agar 380 ga oladigan bo'lsang, necha pulimiz qolyapti? 120 ming qolyapti. 120 mingga tufliga yetmaydi. Manimcha, nadeyish. Nilufar opam qora tufli olganlar. Men daj uverimman, qora tufli olganlar, chunki ko'pchilik faqat qora kiyim oladi. Endi hozir pulimiz kam bo'lgani uchun tufliga pul yetmaydi. Hozir faqat klatch bilan ziray olamiz menimcha. Bo'ldi. 380 ga bering. Bu pulga aslida troyka topaman deb o'ylamagandim, chunki 600 ming, 700 mingcha bo'ladi deb o'ylagandim. Lekin 380 mingga, 380 mingga troyka oldik. Qomatlariga juda ham chiroyli tushadi deb o'ylayman bu troykani. I ranglari ham zo'r tushdi. Menga yoqqani uchun Nilufar opaga ham yoqishi aniq. 250 ming pulim qoldi. Endi qolganiga hozir oyoq kiyim qarayman. Ortsa yana boshqa narsalar ham olib, obetlanib chiqib ketaman Xudo xolisi bozordan. Achki olsangiz zo'r bo'lardi lekin. Yarashdimi? Ularning yuzlari to'rg'urchiroq, o'shaning uchun bantik shaklidagi achkilar yaxshi tushishi kerak. Achkini baribir taqib ko'rib olish kerak, chunki bu juda ham qiyin narsa aslida. O'shaning uchun hozir chaqirib olmoqchiman, telefon qilaman. Alo Nilufar opa,
keling, men achki anu tanlab otdim deysiz, taqib ko'rishingiz kerak edi. Chiroyli achki tanlabman sizga. Dada, keling, men bu kirishga yaqinman. Men ovqatni sotadigan joyga. Bularni qancha qilib berasiz? Bular 320 ming so'mda. Bo'lishi 250 qilib beraman. Ammo mana qilarsizlar bor ekan, bularni qancha qilib berasiz? Bularni 300 ming qilib beraman. Bundan tushmaysizmi? Buni mayli, sizga 250 qilib beraman. Buni ham 250 qilib berasiz. Bo'ladigan narxi. Bundan razmerlar bormi? Bor. Ana o'zlari ham kelyaptilar. Keling, Nilufar opa. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Siz charchamadingizmi? Yetyapti bu pulingiz? Ha, qo'ynay oldim 250 mingga. Ha, tufli oldingizmi? Yo'q, yo'q, endi. Ha, olmadingizmi hali? Qana qarang olmoqchisiz? Qora. Qoramı? Qora tufli olmoqchilar, idealni. Chunki men sizga ham ko'ynay oldim-da, qora tufliga pulim yetmay qolsa bo'ladimi? Endi olamiz. Vot, endi achki qidirib otdim. Men taqib ko'ring-chi, qanaqa turar ekan sizga. Nech pul dedingiz? 50 ming. Ko'zoynak qanday tanlanadi? Ko'zoynak gardishi sizga estetik jihatdan to'g'ri kelishidan tashqari, u sizda qanchalik qulay o'tirganligiga e'tibor bering. Ko'zoynak o'z egasining qanchalik o'z shaxsini hurmat qilishini ifodalaydi. U sizga yuzingizni ifodalashi, proporsionallik va vazminlik kasb etishi, shu bilan birga yuzdagi turli chakamchiliklarni, masalan, to'g'ri bo'lmagan burun shaklini berkita olishi lozim. Agar sizga qaysidir ko'zoynak modeli yoqqan bo'lsa, bu uni sotib olishingiz kerakligini bildirmaydi. Eng muhimi, ko'zoynak gardishi sizga mos tushishiga e'tibor bering. Yoqishiga emas. Agar sizga yoqqan ko'zoynak gardishi sizga mos tushsa, ana endi sizni tabriklashimiz mumkin. Ko'zoynak tanlashda turmush tarzingizni hisobga oling, chunki u stilingizning bir bo'lagi hisoblanadi. Tufliga pulim yetmadi. Umid qildimki, Nilufar opa ham qora tufli olishiga, chunki kiyimimga qora tufli to'g'ri kelardi. O'shanga faqat troyka oldim. Keyin ko'zoynak oldim. Keyin bo'ldi. Ko'zoynak bilan troyka oldimmi faqat? Shuncha kam narsa oldimmi men? 500 mingga. 160 foydali. Dizeli tillarang sumkasi chiqibdi. Hozir dizel juda ham modada. Shuning uchun yesa cho imetsi edim. Ularga kichkinaroq sumka olishimiz kerak baribir, chunki katta sumka olsak bo'yini yana ham kichkinaroq qilib yuborishimiz mumkin. Katta sumkalar hozir modada, lekin bo'ylarini parametrlariga qarab analiz qilgan holda tanlashimiz kerak baribir. Sumka olishimiz kerak. Mashta mavjud sumka bor. Kredichi. Mana bu sumka ham chiroyli ekan. Shular necha puldan? 150 ming. Ha, mana bu sumkani qaranglar, qanaqa chiroyli, juda ham kichkina, trendovый, modniy i такой интересный сумочка ekan. Anga yoqdi. Necha pul bular? 110 ming. 10 mingimiz qoladi, zaraga yetmaydi. Mayli, klatchni, ha, mana yaxshi ekan. Klatch ham yaxshi tushadi. Unda necha pul? Buni bo'lishini qancha qilib berasiz? 250 deganman. 250. Tushunyapsizmi? 230 bera qoling, mayli. Yana ozgina tushuning. 230 dan kam sotmaganmiz. 250 de taqalgan o'zi. Mayli, siz kiyib ko'ring, men narxini chiroyli qilib beraman. Kiyib ko'ring. O'zlari shu doimgide oddiy kiyinadilar, oddiy olgan bo'lsalar kerak adashmasam. Bozorni bersin. Klientlar ko'payib tursin. Mana puli. Rozi bo'lasiz, rahmat. Yana kelamiz. Xo'p, rahmat. 60 ming qilib berasizmi? Vau, 60 ming. Ha, aytgancha sumkani o'rniga klatch oldim. Sumkaga pul yetmadi. Kattaroq narsa olmoqchi edim, lekin klatchimiz ham obrazlarni chiroyli qilib to'ldirib beradi degan umiddaman. Sababi mana zo'r obraz tanladi deb o'ylayman. Konechno kiyib ko'rmadilar-yu, lekin to'shdan yarashadi. To'shdan yarashadi. Oyoq kiyimlar ham to'g'ri kelib qolganini qarang, aytdim-ku, to'shda qora oladi dedim. Vot. Bo'ldi, endi abetlab olsa bo'ldim.
ko'rishamiz. Hozir endi qolgan pulimizga bitta zirey olamiz. Mana bitta zireylar bor ekan. Mana shu zireyni olamiz. Bu kiyim bilan berilgan sepochka bilan to'g'ri kelar ekan. Ko'p kiyimlar qimmatli qildi menga. 500 ming, 500-550 millik kiyimlar topdim. Menga yoqqan kiyimlar qimmat edi. O'shanga oyoq kiyimga pulim yetmadi. Nafaqat oyoq kiyimga, balki aksessuarlarga ham pulim yetmadi. Ko'proq aksessuarlar olmoqchi edim, lekin faqat shu troykaga hamma pulim ketib qoldi, siman bo'ladi. Bizda 10 ming qoldi. 10 ming menga 10 ming ortib qoldi. Bu safar 10 ming bo'lsa ham zato ortib qoldi. O'shaning uchun ya molodets. 30 ming pul ortib qoldi. Ha, shuni obetlanamiz. Bozor aylanish ham o'zimas, rosa charchadim. Oyoqlarim ham og'rib ketdi. Endi kirib ovqatlanib olamiz. Qimmat ko'rinish uchun ko'p pul kerak emas, oddiy shu ranglarni bir-biriga moslab kiysa yaxshi chiroyli kiyim bo'ladi degan mani fikrim shunaqa. Obetlandi, vaqtimiz ortib qoldi. Siz nima yedingiz? Men o'sha yerdim, 30 ming ortib qolgan edi. 30 ming ortib qoldimi sizda? Sizdachi? Menda 10 mingdan ortib qolman, pirojki yedim, voy. Mazza qilib osh yebsizdi. Endi bo'ldi, unda studiyaga boramizmi? Studiyaga boramiz-a. Mani obrazim, menimcha yaxshiroq chiqdi. O'shan hozir ko'ramiz. Ko'ramiz. Balki mani obrazim chiroyliroq chiqar. Bo'ldi. Hozir endi pavilyonga ketdik. Ketdik. Taksi. The game.
Ularga bo'yni ochiq narsa kiydirgan bo'lardim va uzunroq zirey taqtirgan bo'lardim, chunki ham shunda bo'yinlari ham uzunroq ko'ringan bo'lardi, yuz qismlari ham uzunroq ko'ringan bo'lardi, chunki eng to'g'ri va eng chiroyli yuz shakli bu avval shakli. Shuning uchun zirey uzun bo'lganida yuzlari avval, vizualni avval ko'ringan bo'lardi. Vau, qarang, ziraklar juda ham yarashibdi, ko'ylaklari o'ziga yarashgan. Ha, ko'ylaklari ham o'ziga chiroyli va mos kelgan va qomatlar. Yaxshi, buni ochilib ketdi. Tanimay qolmoq o'nay nima? Men vashiy tanimadim. Ko'ylaklari ham yarashdi o'ziga, ziraklari ham hammasi. Sochlari, gap yo'q, maladis. Shunday bo'lib yurgan hamisha. 18 yashar qiz bo'lib qolibsan. Ko'ylaklari ham sal tor deb o'yliman. Aynan bel qismi kengroq bo'lishi kerak edi, lekin remeni bo'lishi shart edi. Remeni ko'ynini remeni bo'lgani bu to'g'ri. Va aynan qo'l qismlarida butida manjet bor edi, ularni ko'ynagida bu ham to'g'ri qism, chunki aynan manjet qo'llarini yanada jozibador ko'rsatadi. O'zim ham ko'p bo'yanishni yomon ko'raman. O'shaning uchun o'zim tanlagan makiyajda ham naqa ko'p makiyaj ishlatganim yo'q. Lekin ularnikiga qaraganda juda ham kam edi. Ko'zlarida ham qovoqlarini tepaga ko'taradigan, vizualni chiroyliroq podtyanutdek qilib ko'rsatadigan taktikalar yo'q edi. I konturing ham yo'q edi. Ya'ni yuzni avvallashtiradigan konturinglar yo'q edi. Lablarida ham pomada yo'q edi. Bu juda ham bitmagan, tugatilmagan makiyaj edi. O'shaning uchun menimcha baribir sal ko'proq ishlatish kerak edi. Sochlariga keladigan bo'lsa, ularni sochlari oddiy xo'sh chiqibdilar. Bu ham juda oddiy bo'lib qoladi. Masalan, kiyimlarini to'yga tanlagan bo'lsalar, bu prichoska juda ham oddiy. Lekin men ham kunlik hayotda bo'yasa bo'ladigan, bo'yansa bo'ladigan, kunlik hayotda kiysa bo'ladigan sochlarni ham, kiyimlarni ham obrazni tanladim. Lekin ularniki juda ham balansi yo'q edi. Ya'ni makiyaj juda kam, lekin kiyim ham sal bachkanaroq. So to keep on watching you.
Stilistdan men biror narsa kutganim yo'q. Faqat u o'zini ideyasidan kelib chiqqan holda qilishini xohladim. Chunki men oldindan bo'yanib, sochimga qarab yurgan odam emasman. Bunaqa qil, bunaqa qil deyolmayman, chunki fason, soch fasonlari, makiyajlar, bunaqa narsalarni tushunmayman. Shuning uchun o'ziga qo'yib berdim, o'zligi chiroyli qilib, ko'ynimdagidek qilib, makiyaj qilib tayyorlab berishdi. Endi katta yoshli ayollarda ham baribir babaqa bo'ladi. O'shani yopish uchun biza korreksiya qilishimiz kerak edi soch bilan, makiyaj bilan, soch bilan korreksiya qilishimiz kerak edi. O'shaning uchun uklatkamizda va strijkamizda men aynan bo'yin qismida soch bo'lishi shart edi. Ya'ni uklatkani ichkariga to'g'ri qilishimiz kerak edi va cholkaga ochdim. Ya'ni cholkani ikki tarafga o'rtadan ochganimizda boshlari kengayib ketishi mumkin edi yoki ko'p nachos qilib pushistik qilganimizda sochchi bu ham boshi dumaloqlashtirib olishi mumkin edi. Biz shunda nima qildik? Uzunlashtirdik. Ya'ni korreksiya qildik, bo'yinni yopdik, uzunlashtirdik. Keyin cholkani aynan yondan ochdik. Bu vizualna soch boshi uzun qilib ko'rsatdi va o'zlarini yoshlariga mos bo'ldi. Sahnaga chiqayotganimda ozgina hayajon bosdi. Chunki o'g'lim, xo'jayinim, jiyanlarim hammaligi albatta ularning fikri yaxshi. Ko'rib hayron qolishdi o'zligi ham. Ko'rsatuv juda ham yaxshi. Ayniqsa menga o'xshab o'ziga qaramay yuradigan ayollar bittada o'zgarsa, har holda ayolligini his qilar ekan deb o'ylayman. Ularga Nilufar opamga bo'yanishni o'rganishlarini maslahat bergan bo'lardim. Va ozishni, chunki bo'ylari past, baribir 1.58 bo'ydilar va bu bo'yga maksimum 60 kg idealni bo'ladi. O'zlariga ko'proq qarab yurishlari kerak, baribir ayollar bo'yanishni o'rganib, shu sochlarini, turmaklarini bugun endi o'rganmoqdilar mendan. O'sha turmaklarni takrorlab yurishlarini maslahat qilgan bo'lardim. Barcha Zo'r TV telekanali xodimlariga rahmat deyman. Ishlarini rivojini bersin. Bu ko'rsatuv bundan ham yuksalishligini tilab qolaman. Bu stil show edi. Agar siz ham bu ko'rsatuvda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, mana bu manzillarga qo'ng'iroq qiling. Stil show'da ko'rishguncha xayr.